taraf prezidentim tomonidan mashqiyim bo'lmasindir. Mana pandemiya davrida kasallik tarqalmasi uchun berilgan pul. Lekin siz nima deb o'ylaysiz? Kimlarga berish kerak bu pulni? Siz o'zingiz fikringiz. Mahallada hech qachon shu paytgacha yordam so'ramaganman. Bu uyni hisoblay ham hayot o'tadi, boshqa o'tadi. Mayli shunaqa xayriya ishlar bo'larkan, bizdan xabarimiz yo'q ekan. Shuni qolganda xalqqa davlat beriyotganda, prezidentimiz beriyotganda, xalqni o'zini rizqini beriyotganda, biriga olib kirib berishga bular majburmi? Sizlar shularni ishonib qo'ygansizlar shu yerda, ma'qul odamlar. Alloh yordam bera olasizlar. Misol uchun mana bizani domda dam ko'rib yuribdi. Dam ko'rib degani domi otasi degani. To'ppa-to'r. Bu mahalladagi qarigan rais hamma 88 ta domga bilmaydi. Endi bitta ish qilamiz opajon, ruxsat bersangiz. Bu narsani talon-taroj qilib, davlat muhtaram prezident bergan pulni hammaga talon-taroj qilib berish adolatsizlik bo'ladi. To'g'rimi? O'zingizni odam tanlaylik ichida. O'tirib spiskni yozinglar. Ma'minga adolatli, ma'minga adolatsizlik bo'ladi. O'zingizlar bergan spiskga qarab uyingizda o'tirasizlar. Biza o'sha spiskka bilan qilamiz. Siz o'sha spiskani 1 soatda qilib bera olmaysiz. 2 soatda ham qilib bera olmaysiz. Qanchalik qila olish mumkin shunaqa spiskani? Qanchalik qila olish mumkin? Vakili bo'lib domni biladi. To'ppa-to'r. 1 kun vaqt ketadi, to'g'rimi? Uzog'i bilan 1.5 kun vaqt ketadi. Shundaymi? O'sha 1.5 kunning ichida spiskka tayyorlanglar. Keyin biz unga qarab pulni shakllantiraylik. Yana bitta narsa tushuninglar bizga. O'ziga to'q, normalni, boshqa joyga pulni ham berib yuborsak bizga. Bu bizlarning ham javobimiz bor. Odamlar jon bilan talashyapti, jon bilan. Havoga yetishmaydi, havoga yetish bilan talashyapti. Davlat qishmaloq qilib bermayapti, bosh. Shukr qilinglar hozir oyog'imizda yurganimizga. Hozir zamon shu. Tushuntirdim, odamlar 3000 ta, 4000 ta odam jon bilan talashyapti Toshkentda. Bugun men kech ichida yuribmiz, ko'ryapmiz ularni. Qanaq qilib qutqarib qolish ustida ishlayapmiz ularni. Xo'p, joningizni tahlikaga qo'yayotganingizga men tushunmayapman. Ertaga misol, yo bilaman, shoshib turing. Shuni aql bilan ishlashimiz kerak. Sog'lig'imizni saqlab qolgan bilan ishlashimiz kerak. Tushuntirdimmi? O'zingizlar 1.5 kun, 2 kun ichida spiskga berasizlar. O'zingizlar qilasizlar ichida, mahalladan. Idora bilan hammalaringiz rozimizni qo'l qo'yasizlar. Albatta. Rozilikda to'qiyam men roziman deydi. Menga bermasanglar roziman deb qo'l qo'yib beradi. Tushuntir oldimmi? To'ppa-to'r. Menga bermasangiz roziman. Men daromadim bor, shu domda turaman. Qarochiqlar, lekin men to'qman deb qo'l qo'yib beradi. Undan keyin biz 3 kunning ichida sizlar ikkisiga bergan 3 kunning ichida uyni uy kirib tarqatamiz. Ko'chada tarqatish yo'q. Bo'ladimi? Yo'q, Alloh xolis. Alloh yurtingiz tinch qilsin. Rahman faqat aloqadan yo'q. Ilohim sinovli kunlarda etanaman, bag'r butunlikda chiqing. Sizni ham prezidentimni ham qo'llab tashlaysiz. Yana haq o'ylayapsizlar. Omadingizni bersin. Oilalar bilan hammangizni qo'shib qo'yinglar. Xalqni o'ylab yurganlarni Allohim hamisha qo'llab yuborsin. Xalqimizni ham qo'llasin. Ilohim bu kunlardan o'tib ketib, yorug' kunlarga chiqib, yana hamma ishlab, yana vatanimizni gullab yashnasin. Amin. Undan ham ulug' bo'lsin. Rahmat. 2 kundan keyin, bo'ldimi? Barakat.